Hurmatli obunachilar, mana shu to'rtta angus sotilibdi mana. U ikkitasi yuklandi mana. Ular dumba sug'organ jonivor ana. Ikkitasi naryoqda turibdi, ikkitasi yuklandi. To'rttasi 200 million bo'libdi mana. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin mana. Ikkitasi, yo'q, mana yerda ikkitasi turibdi mana. Ikkitasi, to'rttasi 200 million. 50 million mana. Mana shu kelasi. 200 millionga baraka bo'libdi. Gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Ana ikkitasi yuklandi. Kel, baqa mana tortib, mana haydayman. Mana men o'radi. Assalomu alaykum, Iqboljon o'z kanali hamda Chorva o'z kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, 1 aprel 2025 yil. Biz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmoncha chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga Do'rmoncha chorva bozoridagi narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib yozib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolar yoqda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr ko'ramiz. Kanalga yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, xohlasa video syomkamizni boshlaymiz. Sizlarga foydali va qiziqarli videorolik tayyorlashga harakat qilamiz. Laykni bosib, поддержка bo'lib turasizlar degan umiddamiz. Mana, hurmatli obunachilar, video syomkamizni novvoslar qatoridan boshlab yubordik. Xudo xohlasa, inshaalloh. Aka, nechi bo'ldi deyapmiz buni? 28 million. 27 qildi ona kipga shuni, bermadi. Ha, 27 million bahosi savdosi bo'ldi. 27 qildi ona kipga qildi. Ha, 28 million aytishyapti, keyin 27 million bo'libdi savdosi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sizmisiz? Ha. Arqon berasanmi? Yer 27 ga bo'lmasa. Kuragi bormi? Ha. Ikki kurak. Bitta pulini berasizmi? Tashakanda qo'ying. Amakisi mana. Mana. Российский bo'ldi, bo'ldi, olib qo'yamiz. Mana, olib qo'yamiz. Yeb icharida xohlasa namog'i bor. Bir haftaga garantiya. Gap yo'q. Telefon raqami aytib ko'ramiz ustoziga. 91lik. 150. 91lik 150. 60 95. 60 95 ha. Rahmat aka, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi aka, sizmisiz? Joningiz tinchmi? Charchamasdan. O'zingiz yaxshimi? 28 kami bor ekan. 25,5. Nechi pul savdosi bo'ldi aka? 25,5. 28 million deyishyaptiki, 25,5 savdosi bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Ola qara, novvosimiz mana. Yigitlar yaxshi. Kuragi bormi yo'qmi buni? Bu da hala. Keyin yalpillab turibgan jonivor. Yaxshi. Ha. Yeb icharida xohlasa sinamog'i bor aka. Sinovlari yeb ichariga garantiya bor. Akamizda doim yaxshi narsalar bo'ladi, yaxshi buqalar bo'ladi. Xohlasa Yangi Qo'rg'on chorva bozori bundan 1-2 hafta oldin shvedlar olib chiquvdi, shvedlar. Xohlasa yaxshi narsalar bo'lar akamizda. Aka, telefon raqami aytib qo'yaylik. 33lik. 33lik. 210. 33lik 210. 1007. 1007 ha. Bor davomi. Bo'ldi, mana shu raqamga aloqaga chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, ishqibozlar. Akamizda doim yaxshi narsalar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Mana. Qizlar bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Sotildimi aka bu? Qo'pol anjir olgan. Kilodan go'shtni olaveradi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi munosib. Nechi pul deyapmiz buni? 18 million. Kami bor. Savdosi bo'ldimi? Nechi bo'ldi ko'rdi? 18 qilish. 18 qilishda. O'zingiz nechi pul baho turyapsiz? Nechi pul aytyapsiz o'zingiz? O'zimmi? Ha. O'zim 19 deyapman. 19 deyapsiz. Mana 19 million baho aytishyapti, hurmatli obunachilar. 18 milliongacha ko'ribdi savdosini. Shu yercha. Kurak bormi? Kurak buzganmi, buzmaganmi? Kurak buzgan ha. Yeb icharida xohlasa sinamog'i bor ha. Ha, hurmatli obunachilar. Yeb icharida xohlasa sinamog'i bor. Aka, bir minut. Telefon raqam aytib qo'yamizmi shifosiga? Telefon raqam aytib qo'yamizmi? Nechilik? 90lik 090 0607 ha? Mana shu raqamga aloqa chiqaveradi. Bulardan bo'ladi xolos, ha? Rahmat, bozoringiz bersin. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqaverasiz, hurmatli obunachilar. Siz necha pul deyapsiz aka buni? Necha pul baho aytyapsiz bunga? Ha. Necha pul deyapsiz? 18. Ha, bitta. Bozor 18 qildim buni ham. Ha, bunisi ham. Bozor aloqa chiqaverasizlar, akamiz, ukamizdan ekan. Assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshimisiz aka, sizmisiz? O'zinglar yaxshimi? Ana ikkalasimiz sizdan? Mana shu. Bunisi, ha? Necha pul deyapmiz buni? 25 kami bor. 25 million. Kami bor. Bor. Necha pulni ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? 22 ni ko'rdim. 22 ni ko'rdi. Mana hurmatli obunachilar, mana shu qora novvosimiz 22 millionga berilmabdi. Buzov hali yo kuray bormi? Kurani endi Endi yoryapti, ha? Rosa yemga yeydigan bo'pti. Shirasi yaxshi o'zi. Mana qo'y yaxshi mana. Ko'rishkilar bo'lsa kerak, kerak. Tiraversa. Ulardan yana bor. Bor. Telefon raqam 91lik 91lik 142 91lik 142 02 02 71. 02 71. Mana shu raqamga aloqa chiqaveradi. Bolalar xohlasa. Yo'q, hech yo'q. Bo'ldi. Bularni ham olib qo'yavering. Mana haydaveraymi? Kel. Kel. Hadi. Bo'ldi, bezovdan mana. Ko'rishlar. Mana shu qorani ovozimiz. 22 millionga berishmayapti. 25 million baho aytishyapti. Mana, janob. Gap yo'q. Bo'ynilari ham chiqyapti. Ha, o'zi. Var sirasi yemilib uraverar ekanda, xolos, ha? O'zi yeb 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 turgan, ha? Qo'ysa ham bo'laveradi. U bo'ynini qarang. Qarshi yemlasa yana ham bo'laveradi. Bo'ladi. Ammo yeb ichishi sog'ligi zo'r yana. Bo'ldi. Hamma yo'g'i bu. Rahmat aka, bozor berdim. Sog' bo'ling. Nima desa chiqadi? Iqboljoningiz deb yozsa chiqadi aka. Ha. Ha. Iqboljon o'z kanali aka. Hurmatli obunachilar, dars davom etamiz. Xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib boraveramiz. Men baqalmadim xolos. Kimdan ekan bular egasi? Bor ekan. Egasi kim ekan, akamkan? Sotildi aka. Sotim necha pulga ketdi tiramada? 36 million. Bitta. Mana shu. Narisichi? 38. Bunisi 38. Udalari mochigilar. Mana obunachilar sotilib mana shekillar umumatimiz. Bunisi 36 million, narisi 38 millionga baraka bo'lib tur. 38 million baraka bu. Gap yo'q. Buni 36 ga? 36 million. Gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. 36 million, 38 million. Mana namozlar. Dumbasa borib janavorlar. Gap yo'q. 36 ga, 38 ha? 38 million. Gap yo'q. Ulardan yana bormi aka? Bor, ikkita bor. Ulardan yana bor ekan akamizda. Maydasidan. Odam bor ekan. Iqboljon kanali. Telefon raqam aytib qo'yamiz shu hozirga? Ha, 91. 91lik. 735. Necha? 735. 735 90 85. 90 85 ha? Aha. Mana akamizda yana bor ekan. Hurmatli obunachilar, shu qo'zilar Baquvchilar. chiqaverasizlar. Bunisi 38 millionga, bunisi 36 millionga baraka bo'ldi. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling ana. Shu bozor sog'liq qo'yib chiqaverasizlar. Yana bor ekan bundan. Gap yo'q. Chali boqqanga rahmat. Dumbasa bor degan janavar. Obunachilar, mana shuni boqdim. 30 million 500 ga baraka bo'libdi. Sotilibdi 30 million 500 ga. Sotilibdi mana. 30 million 500. Dal shu davom etamiz. Bularga reportlar bor ekan, buni egasi kim ekan bilmadik lekin. Bular kimdan ekan? Bular akalar bilmaysizlardan bahsmi? Nega o'tga to'lashi? Mana hurmatli obunachilar, mana shu novvosimiz 26 million 700 savdo bo'lyapti hozir realda. 27 million 300 ming kam. Berilgan yo'q. Nasir aka Allah haqida deyapti. Berilmayapti. Buni ma'lum emas, mana ko'rib turibsiz. Olarmidi? Xursandchiliklar bo'ldi, baraka. Savdosi bo'lyapti, uni berilmayapti. Qancha oldi bu? Sotildimi? Endi hozir 60 mingdan tortish. 60 mingdan taroziga, ha? 60 mingdan taroziga hozir. Ha, hozir sotilibdi hozir. Ko'ramiz bu yesini. Ikki manamiz. Ana, olmasa ham lekin. 580 keladi uni. Ana. Mana, tomosha mana. Qancha aka? 580 kilo. 580 kilo hurmatli obunachilar. Mana 580 kilo chiqdi. 60 mingdan taroziga deyishadi mana. Orqalari ham keng, gap yo'q. 580 kilo. Mana hurmatli obunachilar, 60 mingdan ketdi tarozi. Hozirgina tortdik, mana 580 kilo chiqdi. 60 mingdan tirik vesga baraka bo'ldi hurmatli obunachilar. Shu vaziyatda. Shu mavzu. 580 kilo ves chiqdi. 60 60 mingdan bo'ldi. 60 mingdan, ha? Mana. Bularni ham chiqaraverasizlar. Gap yo'q, olganga ham sotganga ham Xudo barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, mana shu namozimiz hozirgina baraka bo'ldi. 32 million 500 ga. 32,5 millionga baraka bo'ldi mana. Olganga ham sotganga ham Xudo barakasini bersin. Mana hurmatli obunachilar, xudo xohlasa video syomkamizda ko'chat namozlar qatoridan ko'chat namozlar narxlarini yoritib berishni davom ettiramiz. Hech bildiyapsiz aka bularni? 18 dan kam bor. Ikkalasini, ha? Bunisichi? Bunisi o yigitniki. Ha, ana shu ikkalasi sizdan. 18 milliondan kami bor. Bozor savdo qildimi? Necha pul bo'ldi? 7 milliondan qilishdi. 17 milliondan qildi. Berganingiz yo'q. Qo'shib sotamiz. Qo'lcha sotamiz. Gap yo'q. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor, ha? Mana, hurmatli obunachilar. 17,5 dan olsa dastlabkasi ham bor. Dastlabki ham qo'yib beramiz 17,5 dan bo'lsa. Dastlabki ham qo'yib beramiz. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor deyishyapti mana shu keladi mana. Xohlasa. Ko'chatlari ana shu biri 15 chiqadimi? Biri, ha? Ha, chiqadi. Bo'ladi bo'ylari, ha? Telefon nomer aka? 91lik. 91lik. 324 324 54 54 63. 54 63, ha? Mana shu raqamga aloqa chiqaradi bulardan bo'ladi xohlasa. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana. Mana shu ikkalasi akamizdan ekan. Bozorlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Bular kimdan ekan bular? Sizlarmi nechtasi? Ha? Ha, sizsa? Nech pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. Ha? 19 baho aytyapti, o'tib beramiz. 19 millionga, ha? Mana hurmatli obunachilar. Yaltirlar turibdi, ha? Bozor savdosi bo'ldimi? Nech pul berdi bozor? 18,5 dastlabkasi ikkita deyapti. Ha. 18,5 ga dastlabki haqi beramiz. Ha? Deyapti. Deyapti. Berilgan yo'q. Ha, berilgan yo'q. Davlati yeb ichari sinamog'i bor, ha? Ha, sinab, bexijolat ko'rishib olaveradi. Ya, böyle Sherilari bor uyda. Shunaqa qilib Yaltirlar turibdi janavorlar. Telefon nomer aka? 88 88lik. 941 Necha? 941 941 1 07 74 07 71, ha? 4 4 74 07 74. Mana shu raqamga aloqa chiqar, bulardan bo'ladi, ha, xolos, ha? Bo'ldi. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Jon. Mana odamlar ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Ko'chatlariga chiroyli ekan. Bo'lsa imkon qadar sizlarga ko'chat bozorida ham narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz. Bozordagi gavjum. Ular tashadi, ey. Nech pul deyapsiz aka buni? 16 million 200. Savdo qildi. O'zingiz necha pul so'rayapsiz? 17. Mana shu 17 million so'rashyapti, 16 million 200 pul bozorda. 16 million 200. Yaxshi. Keyin ko'rsatib o'taveramiz. Bu asosiy Bozorda ko'chatlar ko'p mana. Bari ko'chat ularda ham. Nech pulda ko'rdi aka bu? 14,5 da. 14,5 ko'ribdi. Yaxshi. Nechi pul deyapsiz, aka siz? 16 million 200. 200. Savdosi bo'ldimi shuncha aka? Ha. Berilgan yo'q. O'zingiz nechi pul so'rayapsiz? 17. 17. Tomosha olani 17 million deyishyapti, 16 million 200 savdosi bo'libdi. Qo'ylarga esa bir 10-15 atrofida chiqsa kerak. Yaxshi. Iqboljon o'z kanali aka. Yana bormi ulardan? Yebi chari dog'lida sinamog'i bor a? Bir aybi bor. Ko'k kiyim kiyib kelsa o'tlab yeb qo'yadi egasi. Gap yo'q. Telefon raqami aytib ko'ramiz ushbu 91lik. 91lik. 150 26 88. 91lik 150 26 88. 26 88 ha. Mana shu raqamga aloqa qilib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa. Akamizda yana bor ekan bulardan. Rahmat aka, bozor ko'rsin. Sog' bo'ling. Ko'chalardan bor ekan yana akamizda. Bular nechi pul deyapsiz aka bulardan? Sizdanmi? 16 so'rayapti mana uni. Bunisini? Ha, Manosini 15 qilyapti. Bunisini 15. Sotildimi aka bu? Nechi pulga ketdi? 15 oldiga oldik. 15 million 600 ga. Hurmatli obunachilar, 15 million 600 ga baraka bo'pti. Bunisi 16 million, bunisi 15 million savdosi bo'lyapti aka. Berilgan yo'q. Yeb ichari xudo xohlasa sinamog'i bor. 16 ga 200 kam so'rayapti mana uni. Mana. Mana uni Ko'chat narsalar. Bering. Bunisi 16 million, aka, bunisi 15 million savdosi bo'lib berilmabdi. Bularda yana bor xudo xohlasa aka. Telefon raqami aytib ko'ramizmi? 91lik. 91lik. 141 91lik 141 75 70. 75 70 ha. Mana shu raqamga aloqa ochib ko'rasizlar. Bozor akamizda yana bor ekan bulardan. Bular biri 10 oshib chiqadi bemalol ha. Biri 15 Biri 15 dan oshiq. Manasi 20 ga yaqin bitta. Rahmat aka, bozor bersin. Mana. Bundan kecha ko'rsatib o'tiramiz, hurmatli obunachilar. Mana shuni orasimiz sotilibdi. Mana boya ko'rsatdik 15 million 600 ga. Baraka bo'lsin shu ko'chatni olsamiz. Gap yo'q, olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Yaxshi. Yana ko'chatlardan. Nechi pul deyapsiz aka bularni? Ha, bo'ldi. Nechi pul deyapsiz? Jupiga. Jupiga 27 million tushyapti yana shekilli ko'chatdan o'xshani. Obunachilar. Uylarga yetsa bir 10 plus chiqishi kerak. Yo 15 bo'lsa ham. 27 million. Aka bulardan yana bormi? Ha? Qaysi ikkalasi? Bu ikkala qorami? Ha, bu. Nechi pul deyapti ikkalasi? 14dan deyapmiz. 14 milliondan. Eng ko'chatlari kelishgan ekan, yaxshi nimalar. 14 milliondan deyishyapti. Obunachi, obunachilar ikkalasi qora. Savdosi bo'ldimi? Nechi pul ko'rdi so'ramasa? 27 qilyapti jupiga. Jupiga 27 million qilgan, berilgan yo'q. Qo'sha sotamiz. Yeb icharida holida sinamog'i bor a? Hafta garantiyasi bor deyishyapti. Obunachilar. Telefon raqami aka? 91lik. 91lik. 044 044 70 94. 70 94. Mana shu raqamga aloqa qilib ko'radi. Bulardan yana bor, xohlasa. Bor. Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Mana obunachilar aloqa qilib ko'radilar. Ko'cha bo'lmali kichkina nimasidan nimasi? Orqalarini почти yaxshi kenggina, kichkina emas orqalari kenggina. Yaxshi narsalar ekan. Rahmat aka, bozor bersin. Bunisi nechi pul? Nechi pul savdosi bo'lyapti aka bular? Ha, ikkalasi. Buni kichinasini 13 so'rayapti. Ha, bunisini 13, bu ikkalasi 13,5 dan savdosi bo'ldi. Mana, obunachilar. O'sha to'g'ri. Tanishga beraveramiz. Bo'ldi-da. Ikkalasi 13,5, bunisi 13 million savdosi bo'libdi mana. Ikkala bunisi sal kichikroqgina ularga nisbatan. Yeb ichari sinamog'i bor, xudo xohlasa. Bir hafta javob. Bir hafta ko'rarga berishaverar ekan. Qora. Ha, shu ola ikkalasi 13,5. Aka telefon raqami aytib ko'ramiz uch aka. Telefon raqami 90lik. 90lik. 566 37 51 ha. Bulardan yana bor xolos ha. Bo'ldi, rahmat, bozor bersin. Mana, bozor bo'lsa, hurmatli obunachi, aloqa ochib ko'rasizlar. Gap yo'q. Nechi pul deyapsiz aka buni? Ha? 13. 13 so'rashyapti. Hurmatli obunachi, mana shu 13 million savdosi bo'libdi, berilgan yo'q ekan. Aka, yana bormi bulardan? Mayli aka, bozor bersin. 13 million. Nechi pul deyapmiz aka bularni? Assalomu alaykum. Dumsiz? 23,5 qilyapti aka. Jubbiga. Nechi? Ha, bo'ldi. Chiqarma aka sizni. Mana chiq jonivor. Ko'ryapsiz? Bunday tortinchi, sal ko'ryapsiz orqalar. Mana. Mana jonivor. Olmay turgin deyapti-da. Jubbiga 23,5 pul so'rab o'tgan shekillasini. O'zing nechi pul so'rayapsiz bunga? Nechi pul baho aytyapsiz o'zingiz? 25. Kami bor. To'sma aka. Ha, bo'ldi, ijod, rahmat. Mana. 25 million baho aytishyapti ekan. 23,5 gacha savdosi bo'libdi. Bulardan yana bormi? Telefon raqam aytib ko'ramizmi? 90lik. 90lik 308 09 80 ha? Rahmat aka, bozor bersin. Mana shu bozor bo'lsa aloqa ochib ko'rasiz, hurmatli obunachilar. Gap yo'q. Mana. Chetlar bozor. Mana shu kelasi sariq, ha? Ha. Mana shu kelasi hurmatli obunachilar 16 milliondan savdosi bo'libdi. Po'sta beramiz. Qo'shib sotadi degan. O'zingiz necha pul so'rayapsiz bahosi? Men nimadan deyapti? 17,5 dan. 17,5 dan. Kami bor. Kami bor. 16 ga qo'shiladi. 16 dan so'rayapti. 32 million qilyapti. Bilmasam, ancha nimalar semizlik Ha, ekan, yaxshi. yaxshi ekan etlari. Bebichara xohlasa sinamog'i bor ha. Yemasa ichmasa bunchalik bo'lmaydi-ku. Mollar yeydi. O'tdan qaytmaydi bu mollar. Telefon nomer aka? 90lik. 90lik. 584 90lik 584 58 58 33 ha. Mana shu raqamga aloqa ochib ko'radi. Ha. Nuqta nuqtasi bilan berib yuborilaveradi ha. Bo'ldi. Rahmat, bozorlar bersin. Bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar aloqa ochib ko'rasizlar ekan. Rahmat, bozorlar bersin. Bular kimdan ekan bular? Aka, to'rtovi menda. Nechi pul deyapti bularni? Bu ikkovi 32 ga ham bor deyapti. Hop. Bu ikkovi 34 ga ham bor deyapti. Ikkalasi 34, buni ikkalasi 32. Kami bor. 16 milliondan 17 milliondan narilar ha. Nechi pul bo'ldi? Savdosi bo'ldimi aka? Savdosi bo'ldi aka. Nechi pulni ko'rdi so'ramasa? Bu ikkovi 15 million 700 dan, bu ikkovi 15 million 200 dan. Ha. Savdo qilishdi. Berilgan yo'q. Berilgan ichidan qo'shsa berib yuboramiz. Yerdan qo'shsa beraveradi ha. Biz oz qoldimi mo'ljalga? Ha? Ozgina qolibdi mo'ljalga. Mo'ljalga ozgina qo'ydi. Yeb ichari xudo xohlasa. Bir haftaga Sinamog'i bor ha. beriladi. Bo'ylari qancha chiqadi ular? 120 oshishsa kerak, ha, 120. Yo'q, 150 chiqib qoladi. 1.5ga 1.30. O'ligi 1.30. 1.30 chiqadi ha. Bor metrda olib kel, metrlarni aytma metrini. 1,5 metr. O'zingchi, men sana 1,5 metr deyman. Aka, 2 metr men. Yo'q, yeb ichari xudo xohlasa sinamog'i bor. Behijo'lar. Telefon nomer? Gaplashmash kerak. 90lik. 826 826 90 05. 90 05. Mana shu raqamga aloqa ochib ko'rasizlar ha. Bulardan yana bor xudo xohlasa. Bo'ldi, rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa, aloqa ochib ko'rasizlar. Lekin ko'chat yaxshi narsalar ekan. Vallahi yo'lda qilib beraman. Bo'ldi-da. Kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Rahmat. Bu ko'chatlar kimdan ekan bular? Yana, bozor yana ko'chatlar bo'lsa. Nechi pul deyapmiz buni? 12,5. 12,5. Baho aytyapsiz. Kami bor. Nechi pulda ko'rdi? Savdosi bo'ldimi? 11,5. 11,5 gacha savdo bo'ldi. Berilgan yo'q. Hurmatli obunachi, 12,5 savdo baho aytyapti. 11,5 gacha savdosi bo'ldi, berilmayapti. Yeb ichari sinamog'i boradi xolos, ha? Telefon nomer aka? 94lik. 94lik. 429 429 14 11. 14 11 ha? Mana shu raqamga aloqa ochib ko'radi. Bulardan yana bo'ladi xolos, ha? Bo'ldi. Rahmat aka, bozor bersin. Mana. Domlajon ko'chada yaxshi narsa ekan. Bozor bo'lsa aloqa qilib ko'rasizlar. Bular kimdan ekan bular? Qaysi birlar savdo bo'lyapti aka? 11 million, yakovi 11 million. Ikkalasi 11 milliondan, ha? Chiroylisini sotib yubordilar. Ikkalasi 11 milliondan savdo bo'lyapti. Haqiqatdan ertadan keyin mabodo shu mol unaqa bo'lguncha Nomer sanasi yozib qo'ying. Bom, gapni eshitdim. Mana shu ikkala ko'chatni o'lchamiz 11 milliondan Gapni eshitdim. savdo bo'lyapti. Bom, o'sha qilgan bo'lsa, nima deydi? Odamni yuzi obdudan bom. Xursandmisiz? Voy, internetga chiqarib yubormasin. Mana, hurmatli obunachilar. 3 4 5 6 ta sizdanmi shunda? 6 ta. Nechi puldan deyapsiz aka? 15 dan qilishdi aka. 15 milliondan hammasini lashmiga. Berilgan yo'q. Ha, bo'pti. Mana, hurmatli obunachilar, 1 2 3 4 5, mana shu sariq qachani 6 ta. 15 milliondan lashmiga savdosi bo'libdi, berilmayapti mana. Ha, shu sariq qacha 6 tani ko'chatimiz ana. 1 2 3 4 5 6. 15 milliondan berilmadi. Qo'shsa sotamiz. Yeb ichari, xudo xohlasa sinamog'i bor, a? O'zi necha pul aytyapsiz bularga? 16,5 dan. 16,5 dan. Mana, hurmatli obunachilar, 16,5 dan kam bor deyishyapti, 15 million savdosi bo'libdi lashmaga. Mana. Yeb ichari, xudo xohlasa sinamog'i bor, a? Yeb ichari, xudo xohlasa Haftaga javob berilaveradi. Garantiya berilaveradi bir haftaga. Telefon nomeri aytib ko'ramiz aka. 91lik. 91lik 153 153 33 91. 33 91, ha. Mana shu raqamga aloqa chiqsa, bulardan yana bo'ladi, xudo xohlasa. Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Mana shu bozorlar bo'lsa, bozorlarcha aloqa chiqib ko'rasizlar. Ikkamizda yana bor ekan bulardan. Gapiga bor baraka. Ha, bor baraka, bor baraka. Bor baraka. Necha pulga yetdi oxiri? Hoji boy, sizga bergizdirdi. Boshqasiga o'ynatgandan kamida yo'q. 2 million 100. Narmada onasi ko'chatni olsangiz 12 million 100 ga baraka bo'ldi, gap yo'q. 12 million 100. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Alo. Mana. Mana shu ko'chatchamiz. Gap yo'q. Barakasini bersin.